Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun men Renesans kanalida yulduzli oshxona ko'rsatuvidaman. Yulduzli oshxona. Bilasizmi? Meni eng yaxshi ko'rgan maskanim albatta bu oshxonadir. Chunki oshxona bir uyni davlat deb olsak, oshxona bu uyning poytaxtidir. Hamma ishlar oshxonada hal bo'ladi. Oshxona borki, hamma oilada tinchlik bo'ladi, totuvlik bo'ladi, xushro'ylik bo'ladi. Ana shu oshxonada men o'zi ertalab kechqurunni qachon bo'lsa ham sayr qilishni yaxshi ko'raman. Qayerda? Oshxonada. Chunki oshxonadagi sayr doim qorin to'yish bilan yakun topadi. Xullas, shunaqa gaplar o'rtoqlar. Hayda! Ha? Jekirib olib oshxonamni mamindoq qilib, endi bu pul ishlashdi, a? Yarmisini menga berasmish qilib. Assalomu alaykum. Mening oshxonam tekinga emas. Pul aylanib ketdi. Men sizni oshxonangizga reklama qilib beryapman. Hekam kerak yo'q, reklama qilish o'zi shundoq ham reklama qilingan mani oshxonam. Endi kirsam yo'q ekansiz, shunga sekin o'zim boshlab yuboray dedim-da. Shu reklama uchun ham menga pul to'laysizlar. Bo'lmasa o'chirib qo'yaman. Shunaqa unda. Pul dedim-da, darrov o'chirib qo'yishadi. Mayli, men bundoq reklama. Xo'sh, qachon keldingiz o'zi? Ancha bo'ldi kelganimga. Ha, men qo'shnilarniki deydim-da. Voy. Qo'shnilarim bittasi mundoq qarasang challar qiladi, bittasi kelin salom qiladi, bittasi ish qilib mehmon kutadi. Keyin meni ham taklif qilishadi. Mana shu oshxonada qilingan. Ha. Taomlardan men ham ularga ana hamsiya kosa bo'larmidi sizlarda? Ha? Ana shu hamsiya kosa. Voy. Bizda hali ham davom ettiramiz shuni. Gapsiz yo sizga. Salomat bo'ling. Tomoshabinlar bilan salomlashmadingizmi, Behruzjon? Men o'zim kuzatuvchilar bilan salomlashibman, lekin tomoshabinlar bilan salomlashmadim. Ha, shunaqa desizlar. Unda men abatim turing, birinchi men salomlashaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, RTV kanalining muxlislari, tomoshabinlarimiz, kuzatuvchilarimiz, biz ham muxlislarimiz. Sog'-omonmisizlar? Mana shunaqa bag'rim kengda oshxonamga kirib maza qilishadi. Ana Behruzjon ham xuddi shunaqa kirib bemalol mana o'zlarini muxlislari bilan maza qilib salom alik qildilar. Endi Behruzjon o'zi blogerlik ham qiladi-yu, bekitadi. Vaynla olib yotibdi. Ha, hozir rosa hamma yoqda. Ha, maylida endi. Hammani o'zini bir yaxshi ko'rgan kasbi bo'ladi, a? O'zini qiziqqan bir anaqasi bo'ladi. Men bunga qarshi emasman. Yumoristlikdan ham zo'r. Blogerlikdan ham yaxshi, aktyorlikdan ham yaxshi, xudo xolasa. Voy, agar uylanmagan bo'lsa, uylantirsak, uylangandan keyin zo'r aktyor bo'ladi. Xo'sh. Xudo xolasa. Xo'sh kelibsiz, Behruzjon. Mana men salom alay qilib qo'ydim. Siz ham mana shu kameraga qarab muxlislarimiz bilan, ha, mana, mana. Ha, salom alay qilib qo'ying. Assalomu alaykum, RTVning yulduzli oshxona ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Sizlar bilan bugun masofadan bo'lsa ham diydor ko'rishib turganimizdan bag'oyatda mamnunmiz, xursandmiz. Xudo xolasa, bugun biz bilan o'tkazgan vaqtingiz albatta mazmunli bo'ladi degan umiddaman. Ana, juda ham zo'r. Albatta, mazmunli bo'ladi, qiziqarli bo'ladi, esda qoladigan bo'ladi. Xo'sh, Behruzjon, bugun endi nima ovqat qilib berasiz bizaga? Endi men shunaqangi ovqat tayyorlab keldimki, ha? U ovqat nafaqat sizga, barchaga yoqadi. Ha. Men orqa-orqada eshitdim-da, Azizakadan so'radim. Nima ovqatlarni yaxshi ko'radilar deb. Xo'sh, topingchi, qaysi sevimli ovqatingizni bugun tayyorlaymiz? Endi masallog'ingizga qaraganda, bilmasam, go'sht turibdi, kartoshka turibdi, piyoz. Nima, qovuramizmi hammasini qo'shib? Qovuramiz. Qovuramiz, keyin dimlaymiz. Dimlaymiz. Shunaqa bo'ladimi? Ha, bo'ldi, keyin yeyiladi. Nomichi? Ha, nomini nima qo'yamiz? Qovurdoqmi? Qovurdoq emas. Ha, ha. Ay, nima deb qo'yamiz? Dahshatmi? Yo'q, dahshat ham emas. Oddiy-ku masalliqlar. Shunga hayron qilib qarab turibman-da. Go'sht bilan kartoshka bo'lsa, qovurdoq bo'ladi-da. Endi qarang, buni nomini shunday qo'yilikki. Xo'sh. Buni nomi shu hamma uyda tayyorlaydigan ovqatlar bo'ladi-ku. Ha.
Русчасыға мяса по-домашнему болады. Мяса по-домашнему. По-домашнему. Зур. Болады? Эч бұлақа номи іштмеген. Іштмеген мұсыз. Әнді өзбекчасы қанақа болады? Өзбекчасы енді... Гүш? Қонаки гүш ма? Йоқ. Қонаки гүш мәс. Енді бұнда картошка ем бар көм. Әбөпті мәлі пішір өр елігі намы келіп шықай. Әні оман топ боламыз. Қош, әні масалы олары самасы бар ма? Әлбәтті, мәне гүш. Гүш. Мол гүшті. Хап. Картошка. Пиоз. Пиоз. Соя. Soya yem sala layla. Hamda o'simlik yog'i. Xo'sh, xo'sh. Demak, hamma narsa? Hamma narsa bor. Ziravorlar bor, tuz bor. Mana bor. Eng muhimi sizda mehr bor. Haydat bo'ldi, mehr berishga harakat qilaman. Ha. Bo'lmasa boshlaymizmi? Bo'ldi, boshladik. Ishni go'shtni maydalab olishdan boshlaymiz. Xo'p. Bo'ladimi? Nima desangiz, shu go'shtni yaxshi ko'rdingizmi? А гуш. Асы зор, а? А. Энда юмшаққына. Менді қазанге сосез дару пшиіп чықады. Енді дару ма сол екен пшиады. Ай, өте көтті, я. Өте көтті ма бұ? Ортасы миянасын олі. Одамы қорқытмастан. Ана. Қайсы бұры мақұл? Ана. Өзізге қайсы мақұл дейк түйіл епті? Майлы, бір ұрыны көрәйлік ше, хамастан бітті-бітті. Леге өткір пычағларымыз. Бұмыса мана, әзіз күзатушыларымыз, дұғаналарым, қайынаналар, келім пашшалар, қызларым күзатушы давам еттірейлер. Әгер сілерге мақұл болса, әлбәтті әртеге ең ашқанада манышынды тавамны пішірішке харекет қылейлер, хоп мү? Мана гүші көрдейлемі, бай. Енді гүш мі сән гүш? Мында, мында қыса қауырылып, мәні едіп тұрады. Мәрхамат. Әлбәтті, мәні едіп. Пүчақ қалай пүчақ? Пүчақ зұр. Ана. Қолымға ұқтет болып ең кес қамайды? Қолға ұқтет болыш керек, қолға ұқтет болыш керек. Хош, бұ қол білен халы көп вайынлар қылынады. Қанча-қанча пұллар саналады әлі. Пұллар саналады. Майлы, нема бұсым, халыға іш бұсын, мехнат бұсын, арқасынан дарамат келі бұсын. Әлбәтті, нәтижем бұсын. Әлбәтті, нәтиже болады, Құда қаласа. Бекруз? Гүші паррек-паррек қылып. Хош. Кеген, онақы көтті-көтті мәсі кішкені-кішкені тұғылыш керейді. Кішкені, Ихтият болин. Мана лекопчаларым бар, қазанларым бар, хамма нәрсе бар, Худоға шүкір. Әліге үйдейм оқат қыптырасымы? Растын айтеймі, я? Я, ялғанмас, растын айтейм. Білсін, Томаша Билла. Растын айтсам, ман оқат еш яқш көрема. Хааа, пішірішке кем пішірі береді? Хатым ма? Йоғи, халы үйленмеген ман. Енді, яқында. Ана, ана. Үйленмеген болса, демей білейлер ке үйді ауқат қылады. Ауқат қылады. Кірем, юады. Амасыны қылады дей. Амасыны қылады. Енді үйленетке қызымыз өзілеріні кәсіплерден ме, о, башқа ма? Йоғи. Бітті үйге бітті артыс едады шиарыда біз үйдегілеріміз. Чүнкі бізді ұмман йоқ да, санаткер. Өзі болмаген. Ойлада. Ойлада. Йоқ, ха. Ойлада ұмман ауладымызда болмаген. Ха, айланып кеті. Мен біріншісі, балки ақыргісі мастыр ма? Ақыргісі болмасын, болмасын. А келінші, келінді ма кәсті? Келін архитектор. Архитектор? Архитектор. Вай, вай. Ма бі құрылеткен имаратланы, хаммасыны келін қылеткен екенді, а? Архитектор. Шы чызмасын, чыз бері епті да. Ааа, вай, яқында ештім, ана, 100 этаждан ашы құрылар екен, онен ұшы архитектор келініміз чызген ма? Ааа, 100 этаж бағамайын, 100-ден баланд, хаммасын чызады. Ааа. Енді аш тойдан кейін, маны
Hayotimga ham chiziq-chiziq qo'ymasa bo'ldi. Yo'q. Agar haqiqatdan ham o'sha arxitektor qizimiz shularni chizib, mana shundoq jamiyatga hissasini qo'shayotgan bo'lsa, 100-chi etajdan men ham bitta olaman. Olasizmi? Bo'ldi, sizga sovg'a qilamiz. Ashna qilinglar. Shundoq etajdan turib, hamma yoqni tomosha qilish yaxshi ko'raman. İlahi, mayli, kasb-koriga baraka, baraka, baraka. İlohim aytgan. Kelin salomiga o'zim boraman, Behruz. Albatta, o'zim boraman. O'zim o'tkazib beraman kelin salomiga, Xudo xolasa. Xudo xolasa. İlohim, baxtli bo'linglar, Xudo xolasa. Olmaliqda bo'ladi to'y. Ha, boraveraman Olmaliqqa. Boraverasizmi? E? Kelinda Andijondan olib kelamiz. Andijondanmi? Yaxshi, aynan. Xudo xolasa. Uydagilar hammasi xursand bo'lishadi albatta. Hammamiz ham o'g'il uylantirsak, qiz chiqarsak xursand bo'lamiz. Xo'sh, endi Behruz. Oilada nechta sizlar? Men va singlim bor, ota-onam 4 kishi. Ay, ota-onangiz bo'lsa baxtlisiz. Umrlari uzoq bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Sizlarning rohatingizni ko'rishsin. Dasturimiz homiysi Korzinka savdo belgisi. 200 grammli sariyog'ni 18890 so'mdan xarid qiling. Mana shunday ekan, ana ko'rib turibsizlar, masallovlarim hammasi bir-biridan zo'r, go'shim ham zo'r. Nima dedingiz? Zo'r, zo'r. Men ko'zim tushdi, masallovlar turibdi, makaron, guruch, bozorlik. Ana shu Korzinkadan men uchun ataylab sovg'a qilib kelgansizlar-da, oxirida olib ketamanmi? Buni men olib kelib qo'ydim. Haqiqatan ham korzinkalarda hozir nihoyatda chegirma. Ha, ana shuning uchun muxlislarimizga olib kelib mana shuni ko'rsatib turaman. Hoy muxlislar. Ha, mana shulardan borib olinglar, savdo qilinglar. Korzinkada chegirmalar deb shuning uchun olib kelib qo'yganman. Bilganimda siz uchun ham olib kelardim. Bilmadim-da. Menga emasmi? Ha, yo'q, keyingi gal endi. Keyingi gal. Mayli. Ha, bozorlik qilib kelaman deb va'da qildim-da uyga. Bugun ovqatni qana qilishingizga bog'liq. Agar yaxshi chiqsa, berib yuboraman. Yo'q. Ha. A bo'lmasa bir mehr bilan qilaman. Anaqa bag'rim keyin qo'lim ochiq. Nima xolasa. Men sizga bersam, menga korzinka beraveradi. Behruz, yo'q ko'payib ketmadimi? Yo'q, aytibman-ku. O'zingizniki emas-da, ekonom qilmadingiz. A korzinka bor-ku biz uchun. Ha, mayli. Endi yo'q ko'p bo'lsa, ovqat mazali bo'ladi-da. Korzinka berib turadi, mayli, roziman. Mayli, mayli. Ovqat yaxshi pishdi, bo'ldi. Suv menga ham yo'qmi? Bor, bor. Suv hozir beraman. Sizga hozir zo'r mazali suvdan uzataman. Bu suvni nomi duo suv. Hamkorimiz duo suv. Duo suv. Shunaqa ichsangiz. Duo ketgan suv ekanda. Ha, duo ketgan. Mana bir ichib ko'ring. Qani? Juda ham bir yumshoqqina odam ichgan sari ichkisi keladi shunaqa duo suv. Ana. Haqiqatan zo'r ekan. Zo'r ekan. Ana shunaqa. Bizda hamma narsa zo'r. Xo'sh, endi yog'imiz qizishi boshladi. Chunki mana shu kartoshkani sosis chisir qilish kerak-da. Shunday bo'lardi, xolos. Ha, endi ijoddan gaplashsak, nimalar bo'lyapti? Ijodda nimalar qilyapsiz? Ijod qaynayapti. Ha. Endi hozir xudo xolosi ikkita mualliflik ko'rsatuvim ketyapti televideniyada. Ana. Bittasi nomi Shapaloq. Ikkinchisi nomi Bo'rivoyning sarguzashtlari. Ha, yaxshi. Undan tashqari ustozlar bilan qahqaha ko'rsatuvda ham ijod qilyapman. Baraka toping. Ha, mana shu ishingizda ham yumoristlik anaqasida ham, mana mualliflikda ham, aktyorlikda ham, masalan, kim siz o'zingiz ustozingiz? Ha, ustozim. Kimni bilasiz? Men endi o'zi hammamizda shunday gap bor.
sanatda bir kun oldin chiqqanim ustoz baribir. Hammasini o'rganamiz, lekin yonida yurib o'rganganlarim o'sha qahqaha ko'rsatuvchi aktyorlari, sohbaga. Yaxshi aktyorlar juda ham mana hurmat qilaman. Yaxshi aktyor. Ustozlar. Undan tashqari shu yerdan ko'rsatuv ustozimiz. U ham zo'r. Shundan keyin yoshligidan televizion miniaturalarga qatnashganmiz. U yerdagi ustozlar, hammasi ustozlarimiz. Demak, ana shu xalqimiz qanchalik kulsa, xursand bo'lsa, lekin menga bitta narsasi yoqadi, shu qahqaha ham, shu urdanak ham. Salagim, kulgi ostidachi juda ham o'ziga yarasha tarbiyaviy tomonlari ko'p. Kosa tagidan nimkosa. Ha, ana. Mana shu narsalar borligi uchun ham xalq yaxshi ko'radi. Shunday. Quruq gap emas, quruq kulgi emas. Qahqaha ham. Keyin shu birgalikda yaxshi ijod qilasizlar. Izlanasizlar-da. Shunday, shunday. Harakat. Har galam bir yangilik, yangilik. Aytmang, bizga juda qiyin. Mana qo'shiqchilar bitta qo'shiq chiqaradi, maza qilib umrini oxirigacha aytadi. Biz bitta ko'rsatuv chiqaramiz, bo'ldi, uni ko'rib bo'lgandan keyin boshqa ko'rmaydi odamlar. Bu to'g'ri. Boshqa yangisi yo'qmi deydi. Har doim shuni so'raydi, yangisi yo'qmi deb. Ana. Yo, bu oson emas, haqiqatan ham osa ko'p izlanish kerak. Juda ham ko'p ustida odam o'zini ustida ishlash kerak. Behruz. Oo, ustoz. Qo'shnilarimga maqtanib chiqay. Rosa zo'r ovqat bo'lyapti deb. Hali aytdim-ku, hamsiya kosa. Ko'paytirib olmang, o'zimizga qolmaydi. Yo, ularga ham ozgina. Hamsiyakasi unaqa ko'p bo'lmaydi-yu. Ozginasini ularga beramiz. Ana ularga kartoshkasidan ko'proq beramiz. Ular maqtanib yeyishadi, duo qilishadi. Ha, duo bo'lsa mayli. Ungacha mana bu muxlislarimizni, bizani kuzatib turganlarni zeriktirmasdan bir ajoyib narsalardanmi, yumoristik narsalardan aytib beringda. Xo'p, bo'ladi. Ma hozir kelaman. Ha, qo'shni. Hozir. Ana, kartoshkamiz ham shunaqangi ishtahani ochadigan bo'lib qovurilyapti, aziz muxlislar. Buni hidini manacha sizlar ham sezyapsizlar, ha. Zo'r. O'zim ham ovqat qilsam zo'r qilamanda, chunki nima ish qilsam zo'r qilamanda. Xo'p, bu yog'imiz hali bor ekan ozroq. Misol uchun, ana endi oshxona bo'lgandan keyin oshxonani ayolsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Ayollar haqida ozginagina hajviy she'rim bor. Ayolga mehr bering. Kezi kelsa yo'l bering. O'zi qo'lini uzatsa, so'ng mayliga qo'l bering. Bayramlarda chiroyli, turfa rangli gul bering. Chindan sevsin desangiz, pachka-pachka pul bering. Hop. Albatta, pulni yaxshi ko'rmaydigan odam bormi bu dunyoda? Hamma yaxshi ko'radi. Chunki pulda P vitamini bor ekan. Ana bu P vitamini shunaqa vitamin ekanki, bu dunyoda yo'q ekan unaqa boshqa vitamin. Dorixonalardan, bozorlardan topolmaysiz ekan unaqa vitaminni. Pulni olib sanaysiz-u. Sanaganda haliga shtir-shtir-shtir-shtir ovozlarga quloqlar yanada yaxshiroq eshitar ekan. Keyin ana bu pulni ko'rganingizdan keyin ana bu ko'zlaringiz ham ravshanlashar ekan. Keyin ana bu puldan chiqayotgan hid burundan kirib, miyaga borib, miya faoliyatini yaxshilar ekan. Suyaklar og'rimas ekan, yuraklar zo'r ishlar ekan. Xullas, hamma dardga davo pul ekan. Ana o'shaning uchun ham pulni ko'p ushlagan odam uzoqroq yashaydi. Bekorga emas, ayollar erkaklardan ko'proq yashaydi. Nimaga? Chunki erkak topganini qayerga boradi? Ayolga boradi. Agar ayol vaqtida erkakni pulini olib qo'ymasa, erkak choyxonaga ishlatib yuboradi, toqqa ishlatib yuboradi, ulfatlarga ishlatib yuboradi, shu bilan yo'q qiladi. Ayollarda doim qo'lida turadi pul. Boriga shukr ayollarni. Salomat bo'lishsin. Oo, kartoshkamiz ham chipsga o'xshab qopdi-yu. Ayollar pulni bilmayman qayerdandir topib olishadi-da. Sochi erkak kishi shundoq kirib, paypog'ini orasiga yashirgan pulni ham deb hidlaydi. Hidlab topib oladi. Chunki aytdim-ku boya, burun yaxshi ishlaydi-da pul sanagandan keyin.
zo'r ta'm chiqadi. Piyoz baribir ovqatning mazasiga maza qo'shadigan mahsulotda. Ana. Maydon, oshxonamdan qanaqadir hid keldi-yu. Bir narsalarni kuydirvardi behruz. Voy, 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 voy. Qo'shnilarim ham aytdi, ya. Nima dedi? Balo dedi, oshxonangizda bunaqa hid kelyapti dedi. Nimani kuydirib qo'ydingiz? Hech narsani kuydirganim yo'q. Hech narsa kuymadimi? Yo'q. Kartochka kuymabdi, yaxshi. Qo'shnilaringiz menga hasad qilgan. Ammo xushbo'y hidni ko'rolmagan ular. Voy, endi gaplashib o'tirib, endi bir piyola ular bilan choy ichaman desam, voy, tez yuguring, oshxonangizdan hidlar kelyapti desam, yuragim chiqib ketdi. Yo'qki, qo'shningiz menimcha yangi kelin olgan. Ha. Ataylab shu gapni aytgan, agar uni kelini shu shunaqa kelib chiqarib qo'ygan bo'lsa, bir-da. Hada. Voy, bizaga to'n kap. Hada. Voy, toba. Qo'shnilarimga doim sepasa chiqarib turaman. Nahotki shunaqa qilishgan bo'lsa, xafa bo'laman unda. Ya, xafa bo'lmang. Nima ham kuymadimi go'sh? Yo'q, go'shni yeb yo'q. Hammasi joy-joyda, hammasi o'rnidami? Ha. Tuz esdan chiqdi. Ajab bo'pti. Tuzdan soling. Ha. Yo'q, yaxshi. Ey xudoga shukr. Endi qo'shnilarimga olib chiqib aytaman, mana kuymabdi deyman. Ha. Hammasi joy-joyda, o'rnida deyman. Lekin kosani quruq qaytarmasin-da ular ham. Ular ham bir narsa bersin-da. Ey, yo qaytarishadi. Qaytarishadimi? Yo, mana nimalardir ana qilib qaytarishadi. Ham sekusi shunaqa bo'ladi-da. Shunday. Ha, siz ham berasiz, ular ham key mashina qaytarishadi. Qopqog'ini yopib qo'ysak. Nima deysiz? Juda ham mazaliga o'xshayapti. Ana. Ana. Qancha daqiqa turadi bu? Ana. Bir 10 daqiqa tursa. Ha, ha. Pishadi. Juda zo'r bo'ladi. Ha, bo'ldi mana 10 daqiqa. Dasturimiz homiysi Korzinka savdo belgisi. 1 kilo shakarni 12900 so'mdan xarid qiling. Mana aziz muxlislarimiz, ovqatimiz ham tayyor bo'ldi. Haqiqatan ham shunaqangi endi hidi ham zo'r, ko'rinishi ham zo'r. Hozir endi taomni albatta yeb tatib ko'ramizda, sizlarga qanaqa bo'lganini aytamiz. Vaqt ajratib kelganingiz uchun rahmat. Rahmat. Hamma o'sha do'stlarga, birodarlarga bizning nomimizdan salom deb qo'yasiz. Salom. Demak, endi tatib ko'ramiz. Yo'q, to'xtab turing. Vaqtimiz ziq bo'lgani uchun endi albatta har bir narsaning o'ziga yarasha vaqti bor. Vaqtimiz tugab boryapti. Tomoshabinlarimiz bilan mana qani xayrlashib qo'ying. Yaxshi bir tomonga qarab xayrlashib qo'ying. Sizga yetar, men ham xayrlashib. Ammo hali siz anaqa bo'lingki, men yeb sizga bahosini aytaman, ovqat qanaqa bo'lganini. Xo'p. Hurmatli tomoshabinlar. Bugungi ko'rsatuvdan albatta bitta taom nomalariga yana bitta taom ko'paydi. Biz bundan xursandmiz. Albatta tayyorlab ko'ringlar va sizlarga, oilangiz a'zolariga yoqishiga aminman. Sizlardan yaxshi kunlarda, to'ylarda, bayramlarda ko'rishguncha deb qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr. Albatta, Muhammadga qarab ko'rishganda ko'rishguncha deb qo'yamiz. Ko'rishganda ko'rishguncha deganda ish qo'shnilar. Daraxtari. Qo'shnilarimga olib chiqay, mazza qilib birgalikda yeymiz. Qo'shnilar-yu! Voy, ovqat tayyor bo'ldi, qo'shni. Men qo'yib ketdimmi? Voy, shoshmang, men kartoshka bering, hech bo'lmasa bir dona.